shahrida mustaqillikdan 15 yilligida 4-chi uyda yashayman. Shu mahallada ayollar daftarida ro'yxatda turaman. Ayollar daftarida turganligim uchun 5 millionlik kredit olganman. Shuni orqasida men chevarchilik bilan shug'ullanaman. Parda tikaman. Shu zakazga kelinlarni ko'ylaklarim tikaman. Hozirda mashinam bor, ish joyim tayin. Hozir endi kattaytirsam, boshqa ayollarni ham ish bilan ta'minlayman. Endi kelajakda rejalarim bor, kattaroq bir ayollarda ko'pchilikda o'zimga o'xshagan uyda o'tirgan ishsiz ayollarni ham shu o'zimga qarab yonboshimga olib shu ish bilan ta'minlayman. Bizga uyda o'tirgan ayollarga ajratilgan kreditni oldim. Bunaqa imkoniyat faqat O'zbekistonda bor. Bu uyda o'tirgan ayollarga bola tarbiyasi uchun qaratilgan e'tiborlari uchun kattadan katta rahmat aytaman. Kelajakda Xudo xolasa bu bizga berilgan e'tiborini oqlashga harakat qilaman. O'zimga o'xshagan ayollarim hali bu katta-katta imkoniyatlarda o'zimga o'xshagan ayollar ham rahmat aytadi. Xudo xolasa katta aytiramiz bu tadbirkorlikni, oilaviy tadbirkorlik rivojlantiramiz Xudo xolasa.